E-mail keldi. O'sha payt mobil telefonlar yo'q, faqat e-mail bor. Hurmatli Madina, biz sizga maxsus kontraktni jo'natyapmiz. Iltimos, diqqat bilan o'qib, bizga javobini bering. Rozimisiz yoki rozi emasmisiz degan xat keldi. 15-20 marta o'qidim. Tarjima qildim, chunki bu hayotimdagi birinchi kontrakt edi. Hammasini so'zma-so'z tarjima qildim. Chunki ota-onamga bu shartnomani ipidan ignasigacha o'qib tushuntirib berishim kerak edi. Sababi hamma narsaga shubha bilan qaraydi-da ular. Uyga borib, birma-bir kontraktni hammasini o'qib berdim. Qancha pul to'lashini menga, qayerda yashashimni, qaysi shaharda, qaysi manzilda, hamma sharoitlarini dadam bilan oyimga yaxshilab tushuntirdim. Gaplarimni tinglab bo'lib, nima qilasan borib qizim? Bir o'zing, 22 yoshli qiz. Hech qachon chetga chiqmagansan. Qanday qilib seni Yevropaga jo'natamiz deyishgan. Yo'q deyishdi.